Senga yoqamanmi? Ha. Nega? Bunday bo'lishi mumkin emas. Umuman mumkin emas. Voy, menga qara. Men bitta o'zim juda ko'p pitssani yeb qo'yishim mumkin. Hazillashmayapman. Hatto hozir ham seni ovqatingni yegim kelyapti. Bu yaxshi. Yo'lni narigi tomonidagi pitsaxonani bilasanmi? O'sha ham otamniki. Rostdanmi? Meni sochimni ko'ryapsanmi? Ularni umuman yuvmayman. 2 kundan beri umuman yuvmadim. Ular yog'lanib yotibdi. Bir qara, yana men matematikadan ham rasvoman. Doim testda A harfini belgilayman. Dadam ham doim bo'lajak yigitingga achinaman degani degan. Yana og'zimdan keladigan badbo'y hid hatto filni ham o'ldirishi mumkin.